Oshxona emas joyim yuragingda. Ariq kattami agar bo'lagingda. Ye, uzr kuyov, shampunni olib ketay. Qo'shningni qiziga uylansang. E, mana eshikni kalitini almashtiruvdim. Zapaslari qani buni? Dadamga bervordim. O'zi shuning uchun almashtiruvdim-ku. Indira! Ha. Mana bu nega yuvilmagan? Mana buni dog'ini qara, amalarsa kir. Ovqatingizni qilingmi, ulgurmadim. A, yuvasan-da, nima qila? Yuvman shuni. Singlimni uryapsanmi? Bu yoqqa kel. E, sindirib qo'yma yana, ertaga ishga chiqish kerak. Ay, yomon urdi ya. Pochcha opamni ko'rmadingizmi? Yo'q, ey, ko'rga. Qayni uka. Ke, men senga sparring tushishni o'rgataman. Yag'i, shart emas. Qara, raqibga hech qachon taslim bo'lma, tushunyapsanmi? Endi nima bor meni uyimda? Otang keladi, akang keladi, sen kelasan. Bo'ldi, gaplashib olmasak bo'lmaydi. Mana shu yerimga keldi. Yo'q, qiz. Maktabga pul berib turasizmi? Beraman, beraman, bor. Ko'ryapsan? Mana hozir xuddi shuni gapirib turgandim. Qo'shni bo'lsa kelaver ekan, ketaver ekan. Qaraysizlar. Men narxi xonada uxlayman, hech kim meni bezovta qilmasin. Bo'ldi. Ertaga ko'chib ketamiz. Qayerga ko'chib ketasiz? Men o'zim gaplashganman. Qizim, telefonimni ko'rmading? Dada, topib beraman hozir. Ho'p. Nima deyapsiz? Joy qo'y. Tep, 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 gol! O'zi ko'ngilsizlik bu yoqqa. San futbol uchun qizimni uryapsanmi? Yo'q, qo'l ketdi, qo'l ketdi, qo'l. Pochcha, tuzinglar yo'qmi? Bor tuz, ke ukajon, ke. Mana bu yoqqa ke. Ya bitta bitta yo'qotaman hammangda. Voy bola. Qizim. Qizim. Nima qilaman endi? Qizim. Ukangni uxlatyapsanmi? Ha, mayli, mayli. Turgandan keyin uyga chiqazaverarsan, qizim. Bo'pti. O'lib